Assalomu alaykum, sizlar bilan Sardor. Bugun terminal, ya'ni comment line 5 Linux comment nomlari bilan mashhur onlayn darsligimizni boshlaymiz. Hozircha faqat oddiy commentlarni o'rganamiz, kelgusida murakkab commentlarni ham alohida darslik qilib tayyorlaymiz. Bu darslikni boshlashdan asosiy maqsad yaqin kunlarda JavaScript darsligimizni boshlaymiz va JavaScript darsligi uchun siz asosiy, ya'ni oddiy commentlarni bilishingiz kerak bo'ladi. Terminal shunday narsaki, siz kompyuteringizda qilishingiz mumkin bo'lgan barcha amallarni terminal orqali ham qilishingiz mumkin. MacBookda programmani qidirish orqali terminal deb yozsangiz, ana bunday sizga terminal 5 ni ochib beradi. Windowsda esa cmd deb yozsangiz terminalni chiqarib beradi. MacBookda esa mana bunday terminal. Odatda siz biror bir papkani ochish uchun, masalan, mana bu CSS papkasini ochish uchun shu papkani qidirib topasiz, qayerda bo'lsa, agar mana bu birorta papkani ichida bo'lsa, qidirib topasiz va ustiga 2 marta bosish orqali mana shu papkaga access qilasiz, ya'ni shu papkani ochib kirasiz. Terminalda esa bu umuman boshqacha. Kattalashtirib olamiz, ko'rinishga osonroq bo'lishi uchun. Siz birinchi qayerda, masalan, terminal qaysi papkada joylashganligini bilish uchun pwd komandini berasiz. Bu komand sizga qaysi manzilda turganligingizni ko'rsatadi. Ya'ni siz hozir user apple degan directionda, ya'ni manzilda turibsiz. Agar siz ls komandini beradigan bo'lsangiz, sizga turgan joyingizdagi papkalar ro'yxatini chiqarib beradi. Hozir siz root directory'dasiz, ya'ni asosiy, eng kompyuteringizning eng yuqori qismida turibsiz. Mana buni ochib ko'rsatadigan bo'lsak, mana bu yerda recent application document desktop download degan papkalar turibdi. Mana shu papkalarni bu yerda ham ko'rishingiz mumkin. Application desktop document downloads library. Mana bu yerda bor papkalar, mana bu yerda ham chiqadi. Endi siz mana shu papkalardan birortasiga o'tish uchun, ya'ni biz desktop asosiy rabochiy stolga, mana bu kompyuterimizning ekraniga o'tish uchun cd komandidan foydalanamiz. Cd bo'sh joy tashlab, manzilning nomini kiritasiz, ya'ni papkaning nomi. Biz hozir desktopga, asosiy papkaga o'tishimiz kerak. Buning uchun desktop deb yozamiz, ya'ni cd bo'sh joy tashlab desktop deb yozamiz va enterni bosamiz. Bu avtomatik tarzda desktop papkasiga o'tadi. Endi biz yana ls komandini beradigan bo'lsak, bizga ko'rsatadi desktopimizda nima borligini. YouTube kanal bor, forum degan video bor, record degan papka bor. Mana bu yerda yana Final Cut Pro degan papkalar bor. Ko'rib turibsiz, Final Cut Pro, record, YouTube, hamma papkalar shu holatga chiqib keladi. Agar biz ls chiziqcha a komandini beradigan bo'lsak, kompyuteringizdagi barcha papkalarni chiqaradi. Odatda mana bu yerda ko'rib turgan papkalaringiz siz o'zingiz tomoningizdan yaratilgan papkalar. Kompyuterning sistemaga tegishli papkalari ham bor. Agar siz ls chiziqcha a komandini beradigan bo'lsangiz, barcha papkalarni chiqarib beradi. Ko'rib turibsiz, .ds chiziqcha store degan papkalar bor, localizer degan papkalar bor. Bular desktopimizda ko'rinmaydi. Bular faqat sistemaga tegishli bo'lgani uchun mana shunday ls chiziqcha a komandi orqali chiqarib olasiz. Mana buni ekranimizga kattalashtirib olaylik, ko'rishga osonroq bo'lish uchun. Agar siz ls chiziqcha t komandini beradigan bo'lsangiz, fayllarni yaratilish vaqtiga asoslangan holatda print qiladi, chiqarib beradi. Men eng oxirgi bo'lib mana untitled.mov faylni yaratgan edim. Agar siz mana bu turdagi formatdagi fayllar va papkalarning nomini ajratishga qiynalayotgan bo'lsangiz, ls chiziqcha m komandini bersangiz, bu har bir papkani vergul bilan ajratib beradi. Mana bu holatda har bitta vergul bilan ajratilgan papkalar alohida-alohida papkalar hisoblanadi. Bundan da yana qulayroq yo'l bor. Agar siz har bir faylni bitta
qatorga bittadan fayl yoki papka chiqarmoqchi bo'lsangiz, ls chiziqcha 1 komandini beradigan bo'lsangiz, sizga mana bu holatdagi papkalar ro'yxatini print qilib beradi. Endi agar siz Word fayl yoki papka ochmoqchi bo'lsangiz, buning uchun keling birinchi fayl yaratamiz. Fayl yaratish uchun touch komandidan foydalanamiz. touch komandi. Bo'sh joy tashlab yaratmoqchi bo'lgan faylimizni nomini yozamiz. Masalan, test.txt. Biz test nomli text faylni yaratmoqchimiz. Enterni bosamiz, mana bu yerga e'tibor bergan bo'lsangiz, test nomli text faylimiz yaratildi. Agar print qiladigan bo'lsak, ls *1 bizga mana test nomli faylimizni chiqarib beradi. Agar siz fayl emas, papka yaratmoqchi bo'lsangiz, buning uchun mkdir komandidan foydalanasiz. Ya'ni make direction degani, mana mk boshdagi mk make degan so'zni olingan, direction esa direction, dir esa direction so'zidan olingan. Ya'ni make direction. Va fayl nomini kiritasiz. Istagan fayl nomingiz, masalan, uchun test degan bizga papka kerak. Va enter tugmasini bosasiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda test nomli papkamizni yaratdi. Agar siz mana shu fayllarni o'chirmoqchi bo'lsangiz, delete qilmoqchi bo'lsangiz, har ikkisiga ham har xil command ishlatasiz. Ya'ni papkani o'chirish uchun rm direction va papkaning nomi test. Mana bu faylga papkaga e'tibor berib turasiz, qachon enter bossak, avtomatikli o'chirib yuboradi. Endi mana bu test.txt faylni o'chiramiz. rm, bunga to'g'ridan to'g'ri rm komandini berasiz, rm fayl nomi text, fayl nomi text extensioni bor, ya'ni nuqta txt e'tibor berib turasiz, fayl o'chib ketadi. Mana fayllarni o'chirdik. Agar siz control bilan l tugmasini bossangiz, mana bu yerda kod yozasiz, ko'pini yozgan kodlaringizni o'chirib sizga tayyor ekranni o'zini qoldiradi. Va yana boshqa yo'li bor. Mana shuncha kod yozdingiz, ekraningiz to'ldi. Endi buni o'chirmoqchi bo'lsangiz, clear tagidan foydalanasiz yoki control bilan l'ni birgalikda bosasiz yoki clear deb comment berasiz. Bo'lsangiz, sizga ekraningizdagi barcha narsani o'chirib beradi. Endi siz mana bu CSS papkasini ichiga kirmoqchi bo'lsangiz, cd va CSS faylni nomini yozasiz. CSS faylni ichiga kirdik. Birinchi CSSni ochib ko'ramiz, ichida nimalar bor. Rasm, bg, design, html, index, html, logo va boshqalar. Mana shunday faylimiz bor. Endi mana shu ichidagi narsalarni ko'rish uchun ls komandini o'tdik. Ko'rib turibsiz, bir xil narsa bor ichida. Agar siz faylni yopib turib, shu papkani ochmoqchi bo'lsangiz, open joy tashlab nuqta belgisini bossangiz va enterni bosasiz, sizga papkani avtomatik tarzda ochib beradi. Hozir biz mana bu CSS faylni ichidamiz. Agar siz CSS fayldan chiqmoqchi bo'lsangiz, cd 2 nuqta komandini berasiz. Siz qayerda bo'lsangiz ham cd joy tashlab 2 nuqta bersangiz, bitta fayl orqaga qaytadi. Mana desktop papkasiga, asosiy papkaga qaytib keldik. Bugungi video darsligimiz shulardan iborat edi. Kuningiz xayrli va barakotli uchun Allohdan so'rab qolgan holda, keyingi video darsliklarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.